Bismillahirrahmanirrahim. Master hərəkət namı. İş hərəkət mənasını əql etkən isimlər master deyilir. Uzbek dilində masterlər maq iş qoşumçaları bilən tügelənir. Məsələn, sözləmaq, gəpiriş kəbi. Ərəb dilində isə masterlər başqa isimlərdən açıq fərqlənədigən birar bilgiyə egə emas. Xop, master degan özü mənbə degani. Başlanış nöqtəsi degan. Yəni mana şu masterdən məsələn aytaylıq sozlamoq. Sozlamoqni master deylik. Mana shu masterdan sozladi, o'tgan zamonni yasaymiz. Sozlayapti, hozirgi zamonni yasaymiz. Sozlagan buyruq shaklini yasaymiz. Sozlamagan qaytarishni sozlasin. Sozlovchi mana shularni asl masterdan yasab olamiz. Uni keyingi darslarda inshaalloh o'tamiz. Arab tilida esa masdarlar boshqa ismlardan ochiq farqlanadigan biror belgiga ega emas. Ha, ya'ni ismlar turiga nima kirar edi? Narsalar, jondorlar otlari, sifatlar, sonlar, shaxs otlari. Mana shu ismlardan ochiq farqlanadigan biror belgisi yo'q uni deyaptilar. Tushunali? Xo'p, 7-chi mashq. Quyidagi kalimalarni ism, fe'l va harflarga ajrating debdilar mana. Hal mi degani. Uyga borasan mi degan mi bor-ku? Uyga borasan mi degan mi. Uyga borasan mi degan mi ya? Yoki o'qiysan mi deydi. Ana endi sen mi desam tushunmaysiz. O'qiysan mi desam shunda tushunasiz. Demak, bu harf ekan. İmsakun mana ushlamoq degani. Moq bilan tugasa nima bo'ladi? Mastar bo'ladi mana. O'zbek tilida mastarlar moq ish qo'shimchalari bilan tugallanadi debdilar. Mana is imsakun ushlamoq. Demak bu mastar. Mana shu ushlamoqdan biz mastar deyiladi, manba deyiladi. Ushlamoqdan biz ushladini yasaymiz. Mana bunday qilib amsaka qilib ushladi degani, yumsiku ushlayapti degani. Imsakun manba mastar ushlamoq degani. Mana shu ushlamoqdan biz ushladini, ushlayaptini yasay olamiz. Uni keyingi darslarda inshaalloh o'tamiz. Xo'p, asosiysi biz bu yerda ism, fe'l va harfni ajratib berishimiz kerak. Sikkinun pichoq degani. Pichoq ism. Yarkudu yuguryapti mana. Ham ma'nosi bor, ham zamonga dalolat qilyapti. Ism, fe'l, harfni qanday ajratib olishning ta'rifini men avvalgi darsda aytib o'tdim, avvalgi darslarda. Kasirun ko'p. Oxir moq ish bilan tugamayaptimi? Mastar demaymiz. Ko'p ma'nosi bor ism. Mata qachon? Mana bu imsakun ham ismga kiradi. Eslab qolamiz mana. Aytyaptilar-ku, anglatgan ismlar deyaptilar. Demak, mastar ismlar turiga kiradi. Mata qachon degani? Qachon? Nima bo'ladi bu? Ha? Bu ism bo'ladi. Yabiki yig'layapti. Miqassun qaychi, qat'un kesmoq mana. Miqassun ism, qat'un mastar ismi. Markabun markab yurish vositasi. Mabdal qiroatda o'tilgani hammasi. Rohisun arzon, misbahun chiroq, qora tu o'qidim, jazorun sabzi, fi da yolg'iz turganda ma'no yo'q. Yusabi turadi, sab'atun yetti, li uchun degani. Men bozorga borib kelishim uchun. Men bozorga uchun desam tushunmaysiz. Borib kelishim uchun desam shunda tushunasiz, shunda bu harf bo'ladi. Kahamun o'tmas, ishtiroun sotib olmoq mana, moq. Demak bu mastar deyiladi. Muhrun toychoq. Shuning uchun yuqoridagi darslarda ismga qaysilar kirishini yodlab olishimiz kerak. Jondorlar mana. Muhrun. Hayvona bu ism. Iza qachonki degani. Qachonki, qachon yoki agar degani. Bu nima bo'ladi? Ism bo'ladi. Kutiba yozildi. Mahdun beshik, nazifun toza. Antum sizlar. Antum nima? Bu aytinglarchi? Zamir.
Qanday zamir? Muzakkar, muannas? Muzakkar, g'oyib, muxotob, mutakallim qaysi biri? Eslab ko'ringlar. Muxotob bo'ladi. Muzakkar, muannas, muzakkar. Mufrad, tasniya, jam qaysi biri? Mufrad, tasniya, jam qaysi biri jamga kiradi? Mana shunday o'tish kerak. Masalan, oramizda o'qituvchilar bo'lsa, mabdaul qiroatdan o'tayotgan bo'lsanglar, mana shu sarf ilmini tatbiq qilishimiz kerak. Darro so'rash kerak. Sarf ilmida o'tgan qoidamiz mabda qiroatda keldimi yoki boshqa kitobda keldimi? O'quvchidan darro so'rashimiz kerak. Nima bu deb? Ismmi, fe'lmi, harfmi? Xo'p, ism, qaysi ism? Zamir. Mastar yoki xiyatotun mana, tikmoq. Firoshun, ko'rpa. La'ibat, o'ynadi bir ayol. Tamshitun, taroqlamoq. Taramoqa. Mana shularni o'zimiz ajratib olamiz. Xo'p, qo'shimcha dars debdilar. At-tazilu. Ism binolari. Ismlar binolari. Silosiy mujarrad bo'lgan ismlar quyidagi 10 vazndan birida bo'ladi, mana. Onson uslub. Buni yodlab olamiz. Fa'lun, fa'lun, fa'ilun, fa'ulun, fi'lun, fi'alun, fi'ilun, fu'ulun, fu'alun, fu'ulun qilib. Mana falsun, mana fa'ilun. Mana shu silosiy mujarrad bo'lgan ismlar mana shu 10 ta vazndan birida bo'lar ekan. Onson uslub mana. Muallifdan Alloh rozi bo'lsin. O'zak harflariga qo'shimchalar qo'shish yo'li bilan xilma-xil vazndagi turli so'zlarni hosil qilish mumkin. Ha, o'zak harflariga qo'shimchalar qo'shish yo'li bilan xilma-xil vazndagi turli so'zlarni hosil qilish mumkin. Silosiy mazidning har xil maqsadda yasalgan turli vazndari bilan keyingi darslarda tanishamiz. Keyingi darslarda o'tamiz deyaptilar. Bularni mana bu aytayotgan gapimni keyingi darslarda inshaalloh aytib o'tamiz deyaptilar. Ruboiy mujarratlar mazkur 5 vaznda bo'ladi. Mana Ja'farun fa'lalun, fi'lilun, zibrijun mana. Borsunun fu'lulun, dirhamun fi'lalun, qimatorun fi'allun. Mana shularni yodlab olamiz vazinlarini. Ruboiy mazidlar ham juda ko'p vazinlarda keladi. Buning vazni ko'p ekan. Xumosiy mujarrad 4 vazinda keladi. Safarjalun fa'lalun, qirata'bun fi'lalun. Jahmarijun fa'lalun, quza'milun fu'allilun mana. Xumosiy mazid faqat quyidagi 5 vaznda keladi mana. Xandarisun fa'lalilun, qiratabusun fi'lalulun, adrafutun fa'lalulun, qaba'sara fa'allala, xuza'bilun fu'allilun mana. Bularni yodlab olamiz. 8-chi mashq. Mabdal qiroatdagi silosiy mujarrad ismlarni vazniga qarab. Nega silosiy mujarrad? Nega silosiy? 3 ta harfli ism degani nega mujarrad deyilsa 3 ta harfli ismga nima kirmadi? Chetdan harf qo'shilmadi yoki chetdan harf qo'shiladigan chetdan qo'shiladigan harf necha xil edi? 2 xil edi. Takroriy va haqiqiy zoid edi. Mana shular bo'lmaydi. Xo'p, mana fa'lun lawhun. Mabaqrot kitobini ochamiz, qaraymiz. Lavhun, masalan, darsun bor. Yoki faslun bor, yoki baytun bor. Fa'ilun, qalamun mana. Varaqun bor, valadun bor, qadamun bor. Yoki mana ijlun, aidun bor, rijlun bor, iqdun, dikun bor. Bularning hammasini topamiz. Masalan, mana fa'ilun xubzun, zuhrun bor, qotunun, oshbun, bumun, vus'un. Bularni topamiz-a o'zimiz yoki katifun mana oxirdagi fa'ilun kazibun fakhizun wasikhun namirun watidun qolganlarini o'zimiz mabda qiroat kitobini ochamiz. Agar yodlagan bo'lsak, yana qaytarib olamiz. Yodlamagan bo'lsak va lug'atlarni ham birga yodlab olamiz. Allohu a'lamu bis-savob.